Assalomu alaykum. Aziz do'stlar, mana bizda eski issiqxonamizda qulupnaylar ekilgandi. Qulupnaylar avgust oyiga ekilgan va hozirgi holati mana ikkinchi hosillarimiz. Ikkinchi hosillarimiz mana shunday. 2025-yil 9-apreldagi holati. Allohga shukr, qishi bilan hosil terganmiz. O'sha yerdan qishi bo'ylab va yana holati yaxshi, yana gullamoqda. Mana gul, donlar, gulshodalari hali ham bor. Mana shunday hosillarimiz bor, hali ham chiqibdi. Tanoplarni yulamiz. Tanoplarni yulib turamiz. Va eng asosiy masala bu qulupnaylar orasida pomidor ekilgani. Pomidorlarimiz 28-fevral kuni ko'chatimiz ekilgan va mana shunday. Bugun 9-apreldagi holati. Birinchi kis va 3-chi kislar gullamoqda. 1, 2 va 3. 3-chi kislar gullamoqda. Pomidorlarimiz sorti Chinto. Gulshodasi va hosili ba'zilarida juda kam. 3tadan gulladi. Ba'zilarida ko'p gulshodalar. Mana teparoqda kelib pomidorimiz semirib va gulshodalarni ko'proq chiqaryapti. Pomidorlarimiz pasi juda bu ingichka pomidor edi. Ko'chatimiz slabey va ingichka bo'yi o'sib o'tgan 40 santimetr bo'lib qolgan pomidorlar edi. Lekin buni yaxshiroq boqqanimiz sababi hozirda tanasi yo'g'onlashib, mana pasi ham yo'g'onlashishni boshlayapti. Qulupnaylar orasida ba'zilar menga pomidor bo'lmaydi, bir-birovga xalaqit qilib qo'yadi deb aytishgandi ko'pchilik. Men qulupnaydan qishi bo'ylab hosil olganman. 1,5 mingta koreyskiy syulkan ko'chatim ekilgan bu yerda. Va 1,5 mingta ko'chatdan 372 kilo hosil terim qilganman. Bugungi kungacha menimcha bu hosilni berib bo'ldi deb o'ylayman. Qolgani daromadimiz xolasa pomidordan. Pushtalarni ko'tarma agatlarni olish o'rtasida vaqtiga men pomidorni rejalashtirib barcha ozuqalarni berganman. Shu sababli pomidorlarimiz hozir yaxshi o'smoqda. Sababi pomidorlar chuqurcha qilib 40 santimetr ichkariga chuqurroq ekilgan. Shu sababdan pomidorlarimiz o'rtadagi ozuqani olyapti. Sababi qulupnaylarimizni tomiri o'rtagacha yetib bormagan. Chunki qulupnay orasi 20 santimetrga 50 santimetr. Qulupnay orasi 50 santimetr. Bunday uzunligi oralig'i 20 santimetrdan ekilgan. Pomidorlarimiz 50 santimetrdan har bir agatga bir qatordan ekilgan. Shu yerda 3,5 sotik
issiqxonamiz bor. 3,5 sotix issiqxonamizga 920 ta ko'chat ekilgan. Xudo xolasa, pishgan vaqtida ham pomidorlarimizni holatlarini ham qo'yib borishga harakat qilaman. Kimgadir yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmanglar.